assalomu alaykum vodiy ahli sizlar bilan har doimgidek jamshid himgan va nihoyat biza namangandamiz chusga kelganmiz dilerimizga bu ikkita uchta dilerlarimizni birinchisi hisoblanadi sizlarni hozir shu yerga qaraydigan ahmad aka bilan e tanishtirmoqchimiz bemalol shu yerga kelib traktorlarimizni ko'rib xarid qilsanglar bo'ladi yo modellarini ham olib keltirib beramiz mana hurmatli mijozlarimiz ahmad aka assalomu alaykum yaxshimisiz namanganlik dillerimiz hisoblanadilar bemalol kim mana bo'lsa sularga murojaat qilishlari mumkin mana 5-6 ta traktor yig'ib qo'yganmiz yo traktorlarni shu akaga aytsangiz toshkentdan bazamizdan bemalol olib keltirib beramiz keling aka bazamizda mavjud besh xil variant traktorimiz bor <laughs> namangan viloyati chustada joylashgan agar yo'q bu variantlar bizga ma'qul emas boshqa variantlar kerak desangiz toshkentdan olib keliberish bor доставкаs bor <laughs> mana hurmatli murojaatlarimizi ko'rdinglar <laughs> <laughs> kimga namanganda yashasa vodiy atrofida bo'lsa bemalol shu akaga murojaat qilishinglar mumkin sizlar bilan har doimgidek jamshidimga ham aloqadamiz bemalol pastdagi raqamlarga telefon qilishinglar mumkin 24 to'rtga yetti aloqadamiz